Assalomu alaykum. Tezkor yangiliklar UZ kanalida O'zbekiston va jahon yangiliklari. Agar kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda. Tezkor Murodxon To'rayevning shogirdi o'ldirib ketildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Agarda kanalimizga birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Video roliklarimiz keng tarqalishligi uchun bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Murodxon To'rayevning shogirdi o'ldirib ketildi. Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahrida ushbu sanda bo'yicha chempion sportchi Elbek Rahimov o'ldirib ketildi. Aytilishicha, voqea 17-avgust soat 10 ga yaqin sodir bo'lgan. Uning jonsiz jasadini Chiroqchi tumanidan o'tgan yo'lga tashlab ketishgan. Bosh prokuratura axborot xizmati rahbari Hayot Shamsiddinov qotillik voqeasini tasdiqladi. Hayot Shamsiddinovning ma'lumot berishicha, voqea yuzasidan Jinoyat kodeksining 92-moddasi qasddan odam o'ldirish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi doirasida 7 nafar shaxs gumonlanuvchi tariqasida jalb qilinib, ularning 6 nafari protsessual tartibda ushlangan. Sportchining oila a'zolariga ta'ziya bildirib, uning qotillari tez orada topilib, o'z jazosini olishini Allohdan so'rab qolamiz. Hurmatli tomoshabinlar, biz sizlarga shunchaki yangiliklarni ulashamiz. Bu uchun kanal ma'muriyati va adminlarni aybdor qilish shart emas.